Adam bugun yangi ko'ylak olib kelaladimi? Va'da qildilarmi? Albatta olib keladilar. Alo Begim, qizingizga ko'ylak olish esingizdan chiqmasin. Xo'p. Chin oshiqlar ketolmaydi, hatto o'zgasiga boqolmaydi. Hamma azoblarga ko'nikar balki, ammo armonlarga chidolmaydi. Chin oshiqlar ketolmaydi, hatto o'zgasiga boqolmaydi. Hamma azoblarga ko'nikar balki, ammo armonlarga chidolmaydi. Seni uchratdim, subhanalloh, uchratgan. Ada, va'dangizni bajardingiz. Buncha go'zalsan, mashalloh. Ziraging qani? Juft halolimmi? Qiyin kunlarida man tilla zirak taqib yuramanmi? Boyib ketsak, undan ham zo'rini olib berasiz. Bir kun kelib, to'g'ri, oson bo'lmadi. Lekin biz buni uddaladik deymiz. Ada! O'zim uzoq ketolmayman, ko'zlaringga qarab to'yolmayman, mayin silab. Bu oson bo'lmadi. Lekin uddaladik. Seni uchratdim, subhanalloh, uchratganimga alhamdulillah. Buncha go'zalsan, mashalloh, o'zimniki bo'lasan, inshaalloh.